Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bolalar gruppasi nashriyot muxlislari. Salom Nodirbek do'stim. Mana adashdim ashulasi, ya'ni gruppa bolalarini adashdim ashulasini gitarni partiyalarini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Bu o'zim maxsusga ashulam bo'ladi. Mana bu zvuk to'g'risida ozgina to'xtalib o'tmoqchiman. Bu elektro gitara звуки через компьютер ketadi, hech qanaqa primochka yoki qanaqadir predusilitel orqali emas, hammasi oddiy. Mana masalan. Keyin bu yerda to'liq varianti bor. Mana addini chalib beraman. Akkordlarga keladigan bo'lsak, fa bitta narsani aytib qo'yay, ashulada 4 ta akkord boshidan oxirigacha, faqat ritm o'zgaradi. Preperda boshqa, kubletda boshqa. Bu si bemol. Devyatka deb aytiladi. Senga ayon qolgan daftlarim, senga ayon endin sevgan xatlarim, senga ayon endin qolgan daftlarim. Nega boshqacha aytdi deb muzikadan xabar bo'lmagan insonlar, bu ikkinchi ovoz tersa deb aytiladi. Senga ayon edi qalbim dardlarim, senga bayon edi sevgan xatlarim.